Poytaxtimizning Chilonzor tumanida davlat xizmatlari markazining ilk binosi foydalanishga topshirildi. Uning ochilishida hukumat a'zolari, Toshkent shahar va Chilonzor tuman hokimligi mutasaddilari ishtirok etdilar. Shahrimizda olib borilayotgan keng ko'lamli bunyodkorlik ishlarining bir namunasi bo'lgan mazkur markaz binosida zamonaviy shart-sharoitlar yaratilgan. Xonalar, yo'laklar va kutish zallari keng hamda yorug'. Markazga keluvchilar uchun elektron navbat tizimi bilan integratsiya qilingan maxsus platforma tashkil etilib, ilk bor sinov tariqasida ishga tushirilmoqda. Bu qanday qulaylik deyishingiz mumkin? Gap shundaki, uning yordamida kelganlar xizmat ko'rsatish jarayoni va xizmat ko'rsatgan xodimning ishini baholashlari mumkin bo'ladi. Bu esa o'z navbatida xizmat ko'rsatish sifatini yanada yaxshilab borishda muhim o'rin tutadi. Qulayliklardan yana biri davlat xizmatlaridan foydalanish uchun elektron raqamli imzo so'ralmasligidir. Boisi bu yerda sinov tariqasida maxsus elektron imzo moslamasi ishga tushirildi. Qulayliklar juda ko'p. Ularning qatoriga bolalar uchun o'yingohlar va kutubxonani ham kiritishimiz mumkin. Bu yerda siz davlat xizmatlaridan foydalanish bilan bir qatorda haydovchilik guvohnomasini yangisiga bir zumda almashtirishingiz, huquqiy maslahat kerak bo'lsa, binoning 2-qavatida faoliyatini boshlagan Madad nodavlat muassasasining yuridik xodimlari xizmatidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. E'tiborimizni tortgani xizmat ko'rsatuvchi har bir xodimning stoli oldidagi mana bu yozuvlar bo'ldi. Bu ham xizmat ko'rsatish servisining yuqori darajaga ko'tarilib borayotganidan dalolat. Shu o'rinda yana bir ma'lumot. Jahon banki Doing Business yillik hisobot biznesni ro'yxatdan o'tkazish ko'rsatkichi bo'yicha dunyoning 190 ta davlatlarida tahlil olib boradi. Eng qulay biznes muhiti yaratilgan mamlakatlar reytingini e'lon qilib kelmoqda. O'zbekiston tarixda birinchi bor mazkur reytingning top 10 taligiga kiritildi va u 8-chi o'rinda. Chilonzor tuman davlat xizmatlari markazi o'z binosi va eng muhimi xizmatlari bilan xalqimizga manzur keladi degan umiddamiz. Quvonarlisi ayni paytda shahrimizda bunday zamonaviy qiyofaga ega jahon standartlari darajasidagi davlat xizmatlari markazining yana 8 ta binosining qurilishi boshlab yuborilgan.